O'zbekistonda rasmiy ma'lumotlar so'nggi kunlarda aniqlangan koronavirusga chalinish holatlari soni kamayib borayotganini ko'rsatmoqda. Seshanba kuni koronavirus holati rasman aniqlangan 15 martdan beri ilk bor sog'aygan bemorlar soni yangi kasallanganlarnikidan ko'p bo'ldi. Bu nima degani? O'zbekistonda 15 mart kuni dastlabki koronavirus holati qayd etilgan bo'lsa, aprel oyining 2 yarmiga kelib koronavirus yuqtirganlar soni 1700 taga yaqinlashib qoldi. Oraliqdagi davr mobaynida koronavirus yuqtirganlar soni kuniga 100 tadan oshgan kunlarni ham ko'rdik. Mana so'nggi kunlarda ularning soni bir qancha sezilarli ravishda kamayib qoldi. Xo'sh, haqiqatan ham O'zbekistonda koronavirus pandemiyasi o'z cho'qqisini bosib o'tdimi degan savolga javob berishdan oldin butun dunyodagi pandemiya ko'rsatkichlariga e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. E'tibor beradigan bo'lsak, aprel oyining boshidan beri koronavirus 3 marotaba o'z cho'qqisiga chiqib tushdi butun dunyo bo'yicha. Xuddi shundan kelib chiqib turib, O'zbekistonda hozircha koronavirus pandemiyasi tugaganligi yoki o'z cho'qqisidan o'tganligi to'g'risida bir ilmiy xulosa qilishga hali erta deb o'ylayman. Bundan tashqari, germaniyalik mutaxassislar yaqinda bir ko'rsatkichni e'lon qilishdi. Bu hozirgacha aniqlangan koronavirus holatlari bu umuman koronavirus yuqtirganlarning 6%ini tashkil qiladi degan. Buni shunday izohlash mumkinki, koronavirus yuqishda ko'pchilikda bu simptomatik kechsa, aksariyat odamlarda esa ular asimptomatik, ya'ni hech qanday simptom hosil qilmasdan kechishi mumkin. Buni xitoylik mutaxassislar ham yaqinda bergan bayonotlarida, demak, tasdiqlashdi. Haqiqatan ham Wuhanda virus yuqtirganlarning aksariyatida hech qanday simptomlar kuzatilmagan. Xuddi mana shunday odamlar O'zbekistonda ham bo'lishi mumkin va ular karantin hududidan tashqarida bo'lishi mumkin. Ular o'zi bilmagan holatda virusni yuqtirib yurgan bo'lishi yoki karantin hududida bo'lsa ham o'zi bilmagan holatda atrofdagilarga virus yuqtirayotgan bo'lishi mumkin. Shu bois hozircha O'zbekistondagi holatni bir aniq o'z cho'qqisidan o'tdi deb ayta olmaymiz. Buni vaqt ko'rsatadi. Mana O'zbekistonda karantin muddati 13 maygacha cho'zildi. Bu oraliqda hukumat yana koronavirusni aniqlash bo'yicha test miqdorini ko'paytirsa, bir aniq xulosa berish mumkin bo'ladigan davrga yetib boramiz deb o'ylayman.